Sirdaryoning Sayxunobod tumani. Bu yerda odamlar qanday yashashadi? Nimalar bilan mashg'ul? Ularning bugunga qadar hayotlari qanday bo'lgan va hozir qanday davom etmoqda? Agar ular sizga qiziq bo'lsa, biz bilan qoling. Bugun bu haqda sizga xabar berish maqsadida mana shu manzildamiz. Bu yerda aholining turmush tarzi, ijtimoiy hayoti bilan tanishish uchun tumandagi Ittifoq mahallasida bo'ldik. Biz ilk duch kelgan xonadondagi muhit esa yozuvchi Said Ahmadning Kelinlar qo'zg'oloni spektaklidagi Farmon bibi oilasini eslatdi. Ana o'lguni quloqni burab qo'y. Biz 11 ta ovsimiz, hammamiz bitta mahalladamiz, lekin oramizdagi masofa ozgina farq qiladi. Mana shu yerdan o'zi 4 ta ovsin birga turishadi. Qolganlari har joyda, lekin uzoqmas bir mahalladamiz hammamiz. Bugün iftar qilaytdik. Akukalar, ovsinlar. Shunga tandir somsa qilyapmiz, ko'k somsa tandirga. Bu eng kichkina ovsinim bo'ladi. Ko'proq shunikida yig'inlar bo'lib turadi, chaqiradi. Bu o'zi daraning odami. Ovsinimiz. Bizga ishonadi. Topshirib ketadi. Kelguncha hamma narsani pishirib tayyorlab qo'yamiz. Daryolik sayxunobodliklar avvalom ayollar juda ham sodda, mehnatkash. Ma kelin bo'lib tushganimizda masalan bizning mahallada gaz bo'lmagan, suv bo'lmagan. Qanchadir kilometrlardan suvni tashib kelganmiz, lekin nolimaganmiz. Lekin mana bu yilgi tashabbus orqasidan ko'plab xonadonlarimiz yerlari yotgan xonadonlar haydalib, ekinlar ekilib, ayollarimiz ham tovuq boqib, qo'y boqib, xonadonga uzumlar ekib demak, men ham o'z hissamni qo'shsam bo'ladi degan maqsadda o'zini band qildiryapmiz-da. Uyg'onish bo'ldi-da, qandaydir ko'plari tomorqalari katta-katta joylarimizga beda ekib qo'yilgandi-da. Molga bo'lsa bo'lar, mol qiladi-da bizda chorva qilishadi. Molga bo'lsa bo'lar degan maqsadda shunday qilingan edi. Endi hozir mana bizning mahalladan uzumchilikda orqasidan juda muvaffaqiyatga erishgan nimalar oilalarimiz bor. Shular orqasidan keyin ko'pchiligimiz uzum ekishga qiziqdi-da. Hozir ko'plab xonadonlarda uzum, 50 lab xonadonimizda 50 dan ortiq xonadonga uzum ekildi-da. Mahallada ana shunday uzumchilikni yo'lga qo'yayotgan oilalardan biri Inomjon Niyozov xonadoni ekan. Bu yerda 24-ligida 400-ligini bog'dorchilik qildik. Mana ko'rinib turibdi. Undan tashqari uzumchilikda ham qiziqish bo'lgani uchun 300-lik yerga alohida uzumchilikni ham tashkillashtirdik. Biz ayolim bilan mana shu yerda yonimizda paxta tozalash korxonasida mavsumiy davrda ishlaymiz. Ayni bahorda ish boshlangan paytdan boshlab kech kuzgacha deyarli bo'shmiz. Biz shu ish bilan shug'ullanmoqchimiz. Ochiqroq aytadigan bo'lsak, bunday ishlarni ilgari ham kutganmiz. Lekin natijasiz bo'lgan. Demoqchimanki, bizda bozor sotib oluvchi xaridor topilmagan. Mana hozir tavsiya qilinayotgan narsalar mana shu urug'da tavsiya qilgan tavsiya qilganlar o'zlari sotib olmoqchi. Biz shu tomonlama juda xursandmiz. Biz mana parnik bilan shug'ullanamiz. 4 yil bo'ldi shu parnik bilan shug'ullanamiz. 2 sotik yerimiz bor parnikda. Keyin mana kecha prezidentimizga rahmat, mana bizga sovg'a sifatida tovuqlar berdi, qo'chqor berdi. 5 ta qo'chqor asalari berdi. Xudo xolasa endi qilamiz bularni ham qo'limizdan kelganicha. Issiqxonamizga harakat qilamiz. Ha, mayli, mana issiqxonamizni ko'ringlar. Mana 2 sotixlik parnigimiz, issiqxonamiz. Faqat pomidor ekkanmiz. Pomidor ekkanmiz. Birinchi yilga bodring ekkandik. Keyin pomidorga yaxshi o'rganib oldik, pomidor ekkanmiz. Bir yillik daromadimiz 15 millionlar bo'ladi. Mana shu. Mana shu yerda 2 sotix joydan.
Kim kim ishlaysizlar bu yerda? O'zim xo'jayinim dorilarni sepishga yordam beradi. O'zim faqat o'zim qilaman. Joriy yilning mart oyida davlat rahbarining Sayxunobodga tashrifida tumandagi iqtisodiy, ijtimoiy ahvolning yaxshi emasligi qattiq tanqid ostiga olingan edi. Ayni paytda tumanda yo'lga qo'yilgan Sayxunobod tajribasi butun respublika bo'ylab ommalashtirilishi ko'zda tutilgan.